Assalomu alaykum, hurmatli Beshariq ahli YouTube kanalining ashaddiy muxlislari. Hozir biz Beshariq tumani Yakkasaroy qishlog'i 3-19-79 futbol o'yinigamiz. Haftaning juma kuni 14-iyulni kelayotgan Qurbon hayit ayyomi barchangizga muborak bo'lsin. Hozir bugun futbol 3-19-79 futbol o'yinigida Rabqon va Beshariq terma jamoalari o'ynayapti. Kanalimizni kuzatib boring. Xo'p, hisoblanuvchi Rabqon qishlog'i. Hisob 0-0. Futbolchilarimiz, muxlislar. Muxlislar. Montaj ham qilaverasan, Jaskajon. Top. Arab qolilarda. Kira ketdi. Stop.
uxlab qolasan. Sab hozircha 0-0. Yeah.
Do'stlar, hozir 1-0 beshariq foydasiga. Bu tarafda bahsda beshariq terma jamoasi. Thank you.